Ha, klient geldi, şikayet kıvattı. Nimadan? Hadoydan keyin balon yaqin bo'lib qolgan oldi kriloga. Bamperga ish qilib, shu paytgacha bamperimga ish qilinmagandi otani bamper kalishi. Ha, vaqtida ko'rib qoldim, e'tibor bermanmi kirgan zahoti. Mana. Ko'rasizlarmi oraliq kamligini? Men ham buni sababini ko'rsataman. Поворотник кулакка e'tibor berasizlar. Qanaqa turganiga, mabdan yaqqolroq ko'rinyapti. Unga odam ko'rsatsammikan? Mana поворотник кулак tepa shari o'tirishini ko'rasizlar. Buni masalasi aniq. Bu yo tomon, chap tomonga. O'n tomon ichiga tushib qolgan. Ha, bu yo tomonga chap tomon ichiga tushib qolgan. Ya'ni xato qilinganda o'rni almashib qolgan. O'shanga mana kulak ham qishib turibdi. Sharoy tepa sharoy qaraylik mana. Tepa sharoy ham uchib yaqin qarab qolgan. Shu balon oldiga chiqib ketgan. Pastki sharoy qaraylik mana turishim. Mana pastki sharoy ko'rsatdimi? Mana bu yoqqa qarab turib, kulak pastki sharoy bu yoqda ham bunaqa turibdi. Bunaqa turish kerak emas siz. Aks bo'lish kerak. O'shanga hadovchilik iltimos, chap o'nlarni adashtirmaslik harakat qilinglar. Ko'chaga qo'yib o'tganda.